Xo'p, 3 million 100 ming so'mdan bir joyga, aka. Joningiz. Birodarlar, keyingi partiyamizga mashalloh deb qo'yasiz, akalar. Mana sog'liqda suluvlari, haqiqatdan bular o'zini o'zi reklama qiladigan variantlari, xudo xolasa. Bularda gap yo'q. Mana, akalar. Bo'ylari ham chakana emas ekan. Gavda oshi zo'r. Mana qadam oshi, akalar, normal holati zo'r. Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, YouTube Chorva ko'y qo'chqor ishqibozlari kanalimizning qadrli obunachilari. Akalar, bugungi video съёмка mizni biz, xudo xolasa, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani, o'sha har doimgidek o'qituvchilar arzonchilik qilgan qishloq Saroyda, akalar, qo'chqorlarni sultonlari kelibdi bugun ham, akalar. Sizlar uchun yaxshilaridan, zo'rlaridan ilinishda biz davom etaveramiz. Xudo xolasa, mana shunaqa обзор larini bugun endi Anvarjon ukamiz bugun bu yilgi yilda kanalimizga mehmon bo'lib kelyaptilar, ammo narxni ham bir yorib berasiz, Anvarjon. Assalomu alaykum, obunachilar, Ozodbek aka, yaxshimisiz? Biz yaxshimi? Videoni oxirigacha ko'rib turibsin. Narxlar в общем arzon bo'ladi, Ozodbek aka. Arzon bo'ladi. Darimga sotamiz bugun qo'ylarni, aka. Gap yo'q. Xudo xolasa, akalar, bugun narx qo'yishda yorib yuboradigan, o'tgan yilgi sezonda, akalar, narxlarni buzib yuborayotgan ukamizdan chiroyli обзор larni eshitib boraveramiz. Uka, bugunga necha partiyaga bo'lib chiqazamiz bu qo'ylarni? Ozodbek aka, bugunga bir 4 partiya qo'yaveraylikchi, zerikmasa yana 1-2 partiya qo'yib beraveramiz. Qo'yib yuboraveramiz, ha? Qo'y serap, aka. Joningiz omon bo'lsin. Demak, to'rt partiyasini aytamiz, akalar, to'rt partiya chiqazamiz. Xudo xolasa, demak, endi video обзор larimizni sekin asta ukamizdan eshitib boraveramiz. Bugunga to'rt partiya, birinchi partiyamizga soni nechta edi? Birinchi partiyamizga 40 ta soni. 40 bosh. 40 bosh. Hammasi Hammasi qo'chqor. Qo'chqor variantlari. Qo'chqor Hammasi bo'lganda ham qo'chqor, mana shunaqa aka. sultonlaridan. Ha, vash dahshatlar. Gap yo'q. Dumbalarni qarang, разнос lar zo'rlig'ini, aka. Gap yo'q. Mana, oyoq qo'llari ham uzun uzun ekan, ha? Oyoq qo'li вообще uzun, aka. Yeb ichari konkret. Konkret. Hammasi Sinamog'ini sog'lom. berasiz. Sinamog'ini berasiz. Sinamog'i bir hafta, aka, yeb icharini sinab olishaveradi. Gap yo'q. Adam Sinamog'i muammosi muddati yo'q, bor. aka. Joningiz omon bo'lsin. Qadrli obunachilarimiz, xudo xolasa, akalar, bir haftaga garantiya sinovlari xonadoningizga yetib borgandan keyin beriladi, akalar. Qo'rangizga kiradi, sinov o'sha kundan boshlanadi, xudo xolasa. Qadrli obunachilarimiz, bularni, uka, bo'ybasini nechiga berdik? Bo'ybasti 70 ga olishsin. 70 ga. 70 ni 75 gacha, 70 ga olishaversin, aka. Gap yo'q. 70 ga bo'ybastlari, xudo xolasa, 70 ga ketaveradi. olishaveradi, aka. Yosh oyligini nechiga beruvdik bularni? 5 oylikqa olishsin. 5 oylik. 5 oylik, o'rta 5 oylikqa olishsin, aka. Gap yo'q. Xudo xolasa, Mayda qo'zi emas. Mayda chuyda sutemda, akalar, kichkina qo'zi emas. Kelib ko'ring, tavsiya qilib qolamiz. Xudo xolasa, akalar, tepasiga kelib ko'rasiz, barakani qilasiz. Hozirgi aytilgan narxdan ham bir nima o'tib berasiz, uka. O'tib beramiz, aka. Qo'zini вообще zo'rlarini cherti cherti olib kelganmiz. Gap yo'q. Olgan odam, xudo xolasa, maza qiladi. Inshaalloh, inshaalloh. Endi bu- Olgan odam haqiqatdan maza qiladigan variant Ha, ekan. maza qiladi, Holati aka. Идеальный darajada. Qadrli obunachilarimiz, xudo xolasa, ko'rib turibsizlar. Oldi kastanglari, quloq boshlariga, akalar, yaxshilab e'tibor berasiz. Qo'yni oladigan siz. Sizga ma'qul kelsa, xudo xolasa, qo'ylar sotiladi. Sizga ma'qul kelsa, chiroyli holatda, akalar, xonadoningizgacha yetkazib olib borib beriladi, qadrli obunachilarimiz. Bularni, uka, narx navosini nechi pul qo'yamiz? Narx navosini, aka, keling, mana. Bismillah. 38, 37 demaymiz. Bir joyga oldim degan odamga 3 million 600 ming so'mni yetkazib Joningiz borib omon. beramiz, aka. 3 million 600 ming 3 million so'mdan. 600 mingdan Xayri yetkazib sunnati borib beramiz. bo'ladi. Ha, mayli, telefon qilsin, aka. Şeyda o'zida. Qayerga o'tib beramiz? Qancha o'tib berasiz? 50 ming o'tib beraylik, 50 ming aka. so'ramaganman men biror joyda, uka. Bo'ldi, shu 40 tasini bir joyga tortdim degan odamga kanalimizni yangimiz, layk bosib turishadi. Layk bepul, akalar. Layk bosib turinglar. 3 million 500 mingdan Ozodbek yuzidan Joningiz ketdi, omon aka. bo'lsin. Gap yo'q. 3 million, akalar, 500 ming so'mdan xonadoningizgacha yetkazib olib borib beriladi. Qadrli obunachilarimiz, narx arzonidan, sifatlisidan, zo'ridan olmoqchimisiz, akalar? Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasiz. Qo'ylarning holatini o'zingiz bir qo'l ko'rib turibsiz. Yo'tal po'tal, kasal kusal, ozib ketgan murruk surruklari, xudo xolasa, yo'q. Aloqaga chiqaverasiz. Uka, bitta ikkita olganda ham ishini Ishini bitiramiz. bitiramiz. Telefon qilsin, bitta olsa ham ishlarni bitiramiz, aka. Gap yo'q. Qo'y Bitta ko'p. osilsa ham, demak, ishlari bitadi. Qadrli obunachilarimiz, o'ylanmay telefon qilavering. Bitta olasizmi, 10 ta olasizmi, ishini bitiramiz. Alhamdulillah, Sog' haqqi rost. bo'ling, aka. Omon, uka, magazin bo'lib qolmasin, xayri sunnatiga o'zlariga ham Telefon qilsin, aka, o'tib beramiz. Birinchi berasiz. telefon odamga chiroyli xayrini qilib beramiz, aka. Gap yo'q, ana shunday. Akalar, ulgurib qolamiz, shoshilamiz. Demak, keyingi partiyalarimizga biz sekin navbatni bersak ham bo'laveradi. Birodarlar, keyingi partiyamizga mashalloh deb qo'yasiz akalar. Mana sog'liqda suluvlari, haqiqatdan bular o'zini o'zi reklama qiladigan variantlari, xudo xolasa. Bularda soni nechta, Anvarjon? Soni 25 ta aka. 25 bosh. Xudo xolasa sovliq. Sovliqni ham o'sha udori. Impalalaridan aka, sovliq qilichidan. Olib qo'y qilaman degan odamga maza qilib boqadiganlar aka, qarang. Ammo sara varianti deydi-yu. Ana shulari kelibdi, qadrli obunachilarimiz. Xudo xolasa telefon qilaverasiz, mana shunaqa kashtanlarini xonadoningizgacha yetkazib olib borib berilaveradi. Yosh oyligi qanaqa bo'lardi? Yosh oyligi aka 5 oylik plyusga bo'ladi. 5 oylik, 5 oylik plyusga. Demak, avgust, sentyabr oylarida bemalol bemalol qo'shishaveradi aka. Gap yo'q. O'zi qizib turgan joyidan. Joningiz omon bo'lsin. Agar bulardan yoqib qolsa, uka, hammasini tortdim deganlarga mana shuni narxida yirik qo'chqorlardan ham qo'shib berasiz, uka. Qilib beramiz aka. Berasiz. Telefon qilsa bo'ldi, ishlarini bitiramiz. Bittadan, 10dan, 5dan farqi yo'q. Gap yo'q. Bularda uka bo'ybastlar nechiga berdik? Bo'ybast aka 70 plyusga olishsin. Yemoq ichmog'i yaxshi ekan. Yemoq ichmog'i sinoldi aka. Yana bir hafta, yana bir hafta sinab olishaveradi. Gap yo'q. Akalar, xotirjam. Xonadoningizga borgandan keyin bir hafta garantiya sinovlari mavjud. O'ylanmay akalar sinab olaverasiz. Qo'ylarning holati, sifati akalar juda a'lo darajada. Xudo xolasa olib, mana sizlarga variant qo'y qilib olaman degan aka-ukalarimizga tavsiya qilaveramiz, qadrli obunachilarimiz. Bularni uka yetkazib berishini Samarqandgacha dedikmi? Samarqandgacha qilib beramiz aka. Hammasini olsa Samarqandgacha qilib beramiz. Gap yo'q. Dastavkalar yetkazib beramiz aka. Samarqandgacha akalar Ulug'bek patragacha yetib boradi. Bemalol o'ylanmay telefon qilaverasiz. Akalar yetkazib olib borib beriladi. Bittani qayergacha yetkazib beramiz? Bitta Toshkentgacha aka. Toshkentgacha yetkazib beramiz. Bitta olsa Toshkentgacha. Gap yo'q. 10 tadan ko'p olsa Samarqandgacha yetkazib beramiz aka. Ana shunday. Yetkazib olib borib berishdan muammo yo'q. Yo'q, unisida muammo yo'q aka. Gap yo'q. Mana buni qaranglar akalar, haqiqatdan mana mashalloh. Bular juda chars, yaltirlab turibdi. Bo'yi necha deding? Bo'yi 70 plyusga aka. 70 plyusga olaveramiz uka. 70. Narxini necha pul qo'yamiz? Mana uni yaltirashini qarang akalar. Oling shunaqasini boqing, tavsiya qilamiz obunachilarimizga zo'ridan. Narxini qancha qo'yamiz? Narxini aka hammasini bir joyga oldim degan odamga 3 million 600 ming so'mga uylarga yetkazib borib beramiz aka. Yo'q, qo'chqorlardan qimmat bo'lib ketdi. Yo'q aka, sovliq ham aka ko'ryapsiz. Nechta qo'yishidan buni terib olib kelingan aka, bu mashaqqat oson emas, buni o'zingiz bilasiz. Qo'chqorning hurmati bordir, hech bo'lmasa qo'chqorlik hurmati bordir. Qo'chqordan qimmat ko'rmaydi bularni. Aka, Ozodbek o'zidan chiqdim deysiz 3 million 500 ming. Ammo tanlab olishga plyus qilamiz. Tanlab olishga joningiz omon. 500 ming gap yo'q. Olishsin, maza qilishsin. 3 million 500 ming so'mdan qadrli obunachilarimiz xonadoningizgacha yetkazib olib borib beriladi akalar. Telefon qilasiz, ishni bitirasiz, mana xonadoningizgacha yetkazib olib borib, sizni qo'lingizga topshiriladigan. Mana oma yaltirlagan zo'ridan, mashalloh deb yozib qo'ying akalar. Haqiqatan zo'rlari kelibdi. Akalar, keyingi partiyamizda biz navbatda beramiz. Buni to'la ma'lumotlarni ekrandagi nomerlarga telefon qilib yana bir qator olishlaring mumkin. Birodarlar, bunisi akalar 3-partiyamiz. 3-partiyamizga oma yirigrog'idan qidirganlarga, to'g'ri qo'chqorlar kerak menga deganlarga tavsiya qilinadigan varianti mana shular. Olib borib yemini boshlayverasiz akalar. Xudo xolasa yemni ko'taradigan yoshga yetib qolibdi. Necha oylik dedik buni to'qlilar? Bular 6 oydan o'tgan, o'zi to'qliq o'tib qoldi Ozodbek aka. To'qliq o'tgan. Qo'chqorni ham zo'r ekan. Dahshat oyoq polvonlar aka, zo'rlar ekan. Oyoq qo'llarini ham olib qo'ygan aka, polvonligini qarang. Gap yo'q. Bular uka bo'ylari necha chiqyapti? Bo'yi gavdali bular. 70 dan 75 gacha, 70 75 gacha olishaversin aka. Gap yo'q. Xudo xolasa akalar 70 dan 75 gacha olishaversin. Bularni uka yetkazib berish qayergacha bo'ladi? Yetkazib berish Toshkentgacha. Agar hammasini olamiz desa Samarqandgacha yetkazib beramiz. Besplatni qilib. Besplatni yetkazib beramiz aka. Gap yo'q. Yetkazib berish xizmatida akalar muammo yo'q. Besplatni akalar Samarqandgacha ham yetkazib olib borib berilaverasiz. O'ylanmang, telefon qiling. Qo'lingizda telefon ishni bitiring. Xudo xolasa sizga yaxshilaridan ilinishda biz davom etaveramiz. Mana to'lovlarga kelib qoldi. Oldi to'lovga o'tib qoldi aka. To'lovlarga kelib qoldi. Gap yo'q. Holati ideal darajada. Gap yo'q. Bularda aka endi xudo xolasa endi yemoq-ichmoqlarga garantiyasini berdik. Narxini ham yo'lida qilib, chiroyli qilib berasiz. Narxini aytdik aka, yengil qilib beriladi. O'zi zo'r, xudo xolasa. Endi kashtan zo'rlaridan mana uni qarang, yana o'zi zo'rini ushladilar mana. Oyoq polvon deganlarni mana shu. Gap yo'q. Mana akalar. Bo'ylari ham chakana emas ekan. Gavda oshi zo'r. Mana qadam oshi akalar normal, holati zo'r. Yelkaligini ham ko'ring. Gap yo'q, yelkali. Necha pul qo'yamiz uka? Aka, buni 42, 41 demaymiz. 4 Ya. million so'mdan 4 bersin. milliondan demaysiz, o'tib berasiz uka. 4 milliondan o'zi Bugun yaxshi mehmonmisiz, aka. arzon qo'yib beravering, chiroyli qilib. Yo, Uka. yo, o'zingiz ko'rib turibsiz, Ozodbek aka qo'ydi zo'r aka. Zo'r, qo'ylarga gap yo'q uka. Mana yo'lda yeb ketyapti ham omma bor, yemoqchi zo'r Ay, aka. u qonnini to'yg'izib bo'lmayapti bo'ladi aka. Ha. Kechadan birin bu qonni chiqarib bo'lmayapti. Bo'ldi. Berib yetkazilsa bo'ldi. Bo'ldi aka. Ozodbek yuzdan desa Ha. 39 dan berishsin aka. 100 ming tushib berasizmi? Menga tushdingizmi uka? Bexayr ish bo'lib Menga qolmasin, ha. tushdingizmi? Bexayr ish bo'lib Hop. qolmasin. Telefon qilib uka, qo'yingni hammasini bir yerga nech puldan bersa 3 million 8 mingni Joningiz baraka omon aka. bo'lsin. 38 dan akalar. 3 million 38 dan. 800 ming so'mdan. Tanlab olishini Plyus qilamiz aka. Plusi bo'ladi. Ha, Endi tanlab plusi olishini yonida plyus minusi ham qilamiz. bo'ladi-yu uka. Kelishtiramiz, telefon qilsin, Kelishamiz, ha. bitmagan shu aka, bitiramiz. E gap, akalar, bitmaydigan ishni o'zi yo'q. Davlat bilan davlat kelishyapti. Odam bilan odam kelisholmay qolamidi akalar. Telefon qilavering. Xudo xolasa ishingizni bitkazib, sunnati bo'ladi. Sunnat, xayr sunnat. Magazinda emasmiz biz, оптом joyda. Yo'q aka, hech qachon aytganimiz bo'lmaydi-yu. Ana Shu endi. paytgacha bo'lmagan, bundan bog'i ham bo'lmaydi. Gap yo'q. O'tib Telefon beramiz qilaverang. aka. Akalar, aloqaga chiqaverasiz, ishingiz bitaveradi. Qadrli obunachilarimiz, endi biz eng arzonlariga, arzon kayflariga navbatni beramiz akalar. Birodarlar, so'nggi partiyamiz bo'ladi bular. So'nggi partiyamizga eng puli arzonidan darrov narxda qo'yib beriladigan bitta ikkita emas bu yerda. Soni 20 nechta? Soni 23 ta aka. 23 ta. Qo'chqormi bular? Bari qo'chqor aka. Hammasi qo'chqor variantlari. Yemochman, sog'lik salomatligi yaxshi. Ha? Sinaldi aka. Yana bir Sinaldi. hafta sinab olishaveradi bemalol. Ye gap yo'q. Sinamoq muddati bor. Qadrli obunachilarimiz, bemalol xonadoningizga borgandan keyin bir haftagacha xotirjam o'ylanmay sinab olaverasizlar. Bularni uka yetkazib berish qaygacha bo'ladi? Yetkazib berish aytdiku, yetkazib olib borib beraveramiz Toshkentgacha, bari ketsa yana shu Samarqandgacha. Yana Samarqandgacha Yana ham yetkazib Samarqandgacha, olib borib aka. beraveramiz. Bitta ikkita Toshkentgacha o'ylanishmasin. Ha, Akalar. umuman o'ylanmay telefon qilishaversin Necha aka. oylikka berdik ularni uka? Bular aka 4 oylik plyusga olishsin. 4 oy plyusga. 4 oy plyusga olishsin. Ye gap yo'q. 4 oy plyusda aka. Omma yeb ichishi zo'r ekan ha. Ha, qonni dahshat chiqyapti aka. Yeb Ye ichalari gap, zo'r. Qonni yaxshi. Ha, qonni zo'r aka. Narxini necha pul qo'yamiz? Aka, buni bu partiyamiz ham ko'payib ketyapti. Ha. Qarang, bitta narx aytayin. Lala kula qilmaymiz Ha, ha. lala kula qilmaymiz. Hop. 3 million 100 ming so'mdan bir joyga aka. Joningiz omon bo'lsin. Ye gap yo'q. 3 million akalar 100 ming so'mdan. Unaqa oldi qochdi gap yo'q. Mana dangal savdo, dangal holatda. Bitta ikkita tanlab olishsa-chi uka? Tanlab olishsa plyus qilamiz aka. Kilosi bo'ladi, Kilosi endi bo'ladi. minusini ham qilib berasiz. Uka Minusini bularni. ham qilib beramiz. 3 milliondan ham chiqazib berasiz uka. Berasiz. Ko'ngilisidan 3 milliondan ham chiqazib berasiz. chiqarib beramiz. Joningiz omon bo'lsin. Xudo xohlasa, qadrli obunachilarimiz, plyusda minusi bo'lganda akalar o'ylanmay telefon qilaverasiz. Xudo xohlasa hammasini olganga xayri sunnatiga bir nima o'tib berasiz. O'tib beramiz aka. Ye gap. Xayri sunnatiga bir nima o'tib beramiz, ammo ko'p so'rashmasa o'zi arzon bo'ldi aka. Ye gap yo'q. Qadrli obunachilarimiz, telefon qilaverasiz. Video съёмка mizni endi mana shu yerda yakunlayveramiz. Akalar, kanaldan uzoqlashmang. Obuna bo'lib, layk bosishni unutmang. Поддержка da bo'ling. Sizlar uchun yaxshilarda ilinishda biz davom etaveramiz. Demak, o'zlaring ehtiyot qilinglar.